Bolajonlar, bahor kelyapti, sumalak, bu yana уже ro'za, kechqurun iftorlikka borishga judayam chiroyli двойка cha, bahorga yangilik. Qizlarjonlar, buni 3 xil, 4 xili chiqqan. Peshash kam кораж, слаб ishlangani, kam ishlangani ham bor. Mana bunday ko'p ishlangan, judayam chiroyli. Bitta ham tosh yopishtirmasdan, judayam ручной работа da. Qo'llarini qaranglar, buni ismini biza halqacha qo'ydik. Halqacha peshtara baring. Ezorchosha pileton chiqaling, xushrocha duxtaro, вообще необычный cha. Tez omda giftaraveton, полный ручной работа ishlangan. Bu faqat сельский magazinimizda bor. Eng zo'ri, eng originali bu, qizlarjonlar. Bu yerda расцветка lari bor. Размер chasi standart 46 dan 50 gacha ham ketadi. Mayin бордовый расцветка cha, juda ham xushrocha duxtaro. Maynash малиновый расцветка si kelinlarga, yangi kelinlarga juda ham chiroyli, qizlarjonlar. Tez kelib olib ketinglar. Mana bunisi esa прям anor расцветка, inam peshtamba вообще alov darmi.